بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صحيح البخاري كتاب الجهاد والسير 3. باب الدعاء بالجهاد والشهادة للرجال والنساء. ve ayollar Allah yo'lida jihad qilishni va shahid bo'lishni tilab duo qilish haqida. Erlarmi ham ayollarmi jihadga chiqishni arzu qilsa va shahodatni arzu qilsa bo'ladi. Umar roziyallohu anhu shunday degan: Allohumma rzuqni shahadatan fi baladi rasulik. Ey Allah, Sinan Peygamberinin şehrinde yani Medine'de şehadatni bana rızık qilib bergin deb duo qilgan va Ömer roziyallohu anhu haqiqatan Medine'de şehit qilingan. 2788 hadis. İshaq ibn Abdullah ibn Abi Talha Anas roziyallohu anhu'nun mundaq deganligini anglagan. Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem Ummu Haram binti Milhamninki qishig'a kiradi roziyallohu anha. Bu sahaba ayol Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem'nin qishig'a kirgan vaqtida yeydigan narsa bo'lsa, Peygamber alayhisalom beradi, tomoq beradi, mesela yeydigan narsalarni beradi, mehmon qiladi. Bu chaqda Ummu Haram roziyallohu anha Ubada ibn Samit roziyallohu anhu'ninki ayol edi. Peygamber sallallohu alayhi ve sellem uning qishig'a kirdi, uningga yeydigan narsalardan yedirdi va bu anamiz Peygamber sallallohu alayhi ve sellem'ning chachlarini beqishqa chachlarini aralashqa boshladi, ya'ni axlat bormi yoki pisht bormi degandek. Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem uxlab qoldi, ondan kulgan holatda uyg'ondi. Bu anamiz deydi: "Sen nima kuldirdi, nima kulyaptlar ey Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem" desam, Peygamber sallallohu alayhi ve sellem: "Ümmetimden bir kishi menga to'g'ri qilindi. Ular Allah yo'lida jihad qilayotgan holatda. Ular bu dengizga chiqqan xuddi podshohlar o'zlarining taxtida o'ltirgandek dengizga chiqib Allah yo'lida jihad qilayotgan bir to'p kishilar menga to'g'ri qilindi, ya'ni tushida ko'rgan." Ummu Haram roziyallohu anha deydi: "Ey Rasululloh, Allah Taologa duo qilsizlar, meni shularning qatoridan qilsin" dedim deydi. Peygamber sallallohu alayhi ve sellem Ummu Haramga duo qildi. Anda Peygamber alayhisalom beshini qo'yib uxlab qoldi, yana kulgan holatda uyg'ondi. Ummu Haram roziyallohu anha deydi: "Nima shu kulyaptlar ey Rasululloh" desam, Peygamber alayhisalom yana ummatimdan bir to'p kishilar Allah yo'lida jihad qilayotgan holatda menga ko'rsatildi deb ilgari deganga o'xshash gapni dedi. Anan Ummu Haram roziyallohu anha yana ey Rasululloh sallallohu alayhi ve sellem Allohga duo qilsizlar, Allah meni ularning qatoridan qilsin desam, Peygamber sallallohu alayhi ve sellem anti minal awwalin, siz shu qo'shinning oldinqilarining qatoridasiz dedi. Ya'ni shu qo'shinning ichida bor ham dastlabda shu jangga chiqqan kishilarning qatorida sizmi chiqsiz dedi. Shuning bilan Ummu Haram roziyallohu anha Muaviya ibn Abi Sufyanning zamonida dengizga chiqqan qo'shinlarning qatorida birga chiqib, dengizga chiqqan vaqtida etidan yiqilib tushib shahid bo'lgan. Bu hadisda ilingan foydalar Imom Buxoriy babga tema qo'ygandeklar, erlar ham ayollarmi Allah yo'lida jihad qilishni duo qilsa bo'ladi, tilisi bo'ladi va shahodatni umid qilsa bo'ladi. Bu yerga shahidlikni, shahodatni umid qilish hargizmi kofirlar musulmonlar ustidan g'alaba qilsin degan gap emas. Kafirlarning ziyonkashligidan musulmonlar yurtlarini qo'g'dash, musulmonlarni qo'g'dash, Allohning kalimasini ustun qilish uchun chuqur jihad qilish kerak. Jihad qilgan ekanmiz. Chuqur bir qism kishilar qurbon bo'lgan ish bor, shahid bo'lgan ish bor, jarohatlangan ish bor, put-qo'llari uzilib ketgan ishlar bor. Allah yo'lidagi shahidlik, Allah yo'lidagi jihoddan erishadigan eng cho'ng mevalardan iborat, eng cho'ng mukofotdan iborat. Bu shahidlikni umid qilish hargiz kofirlarning musulmonlar ustidan g'alaba qilishini tilganlik bo'lmaydi. Balki u hozir deb o'tganimizdek jihad qilish orqali erishadigan eng cho'ng g'alaba yuqori martabadan iborat. Alloh taolo shahidlikni hamma odamga bermaydi, balki ixlos bilan, rostchilik bilan Allohdan tilgan, duo qilgan, intilgan kishiga Alloh beradi. Shunga shahidlikni arzu qilish Allohning huzuridagi eng yuqori martabani tilganlik bo'ladi. Ular payg'ambarlarning martabasi eng yuqori bo'ldi. Uningdagi siddiqlarning, uningdagi shahidlarning, uningdagi solihlarning Qur'on Karimdan bog'u. 4. bab Babu darajatil mujahidin fi sabilillah. Allah yo'lidagi mujahidlarning darajasi haqida.
يقال هذه سبيلي وهذا سبيلي. من بخاري دبتو هذه deb ishlatsak bo'ladi sabilga, hada deb ishlatsak bo'ladi. Ya'ni sabil deganni ham muannas qilsak bilan muzakkar qilsak bo'ldi demoqchi. Qala Abu Abdullah, yani Imam Buxoriy, g'uzzan wahiduha g'az. Yani oyatdagi g'uzzan deganniki birligi g'azin, ya'ni Alloh yo'lidagi g'azi degan gap. Darajat, hum darajat degani lahum darajat oyatni tafsirlabdi. Shu so'zlarni o'z ichiga olgan oyatdagi so'zlarning ma'nosi demoqchi. 2790-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shundoq degan: kimki Allohga, Allohning payg'ambariga iymon etsa, namozlarni ado qilsa, Ramazonning ro'zasini tutsa, Alloh taolo uni jannat kirgizishni o'z ustiga oldi yoki uni jannat kirgizish Allohning ustiga haq bo'ldi. Jahada fi sabilillah aw jalasa fi ardihi allati urida fiha. Alloh yo'lida jihad qilgan bo'lsin yoki tug'ilgan yurtida o'ltirgan bo'lsin. Shuning bilan ey Rasululloh, kishilarga xush bishorat bermaymizmi desa, payg'ambar alayhissalom dediki, jannatda 100 daraja bo'lib, Alloh u darajalarni Alloh yo'lida jihad qilgan mujohidlarga tayyorlagan. Har ikki darajaning o'tirisi osmon bilan zaminning o'tirisida keladi. Agar sizlar Alloh taolodan so'rasanglar, Firdavs jannatini so'ranglar, chunki u jannatning o'tirisi va jannatning eng yuqorisidir. Urahu qala, yani bu ravid kishak. Va fawqahu arshur rahman. Bunun ustida Rahman taolaning arshi bor. Uningdan jannat ustanlari etilib chiqadi. Muhammad ibn Fulayhin dadasidan va fawqahu arshur rahman. Uning ustida, ya'ni 100 daraja 100 darajaning ustida Rahman taolaning arshi bor degan deb rivoyat qilgan. 2791-hadis. Samura radhiyallohu anhudan rivoyat qilindiki, u shundoq deydi: payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq dedi: bu kecha men ikki kishini ko'rdim. U ikkisi meni elib bir daraxtningki ustiga olib chiqdi. Ondan meni nihoyat chiroyli, go'zal bir hovliga akirdi. Men uningdan chiroyli bir hovlini ko'rib boqmagan va dediki, bu shahidlarning turadigan yeri, shahidlarning hovlisi yoki shahidlar turadigan joy dedi. Endi oldidagi hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimki Allohga iymon etsa, payg'ambarga iymon etsa, namoz o'qisa, ro'za tutsa, Alloh taolo uni jannat kirgizadi. Mayli u jihad qilgan bo'lsin yoki yurtida tug'ilgan yerida jim tug'an bo'lsin dedi. Ya'ni har ikkisining o'tirisini barobar qildi. Jihad qilgan bo'lsin, qilmagan bo'lsin, iymon etgan bo'lsa, yaxshi amallarni qilgan bo'lsa, ro'za tutgan bo'lsa, namoz o'qigan bo'lsa, islomning rukunlarini ado qilgan bo'lsa, jannat kirdi dedi. Ya'ni bu umum jihatdan. İslamning farzlarini ado qilsa, jihad qilgan bo'lsin, qilmagan bo'lsin, ya'ni farzan jihat demoqchi ya. Jannat kirdi. Ammo bu amallarni qilgandan sirt yana jihad qilsa, masalan, farz kifaya jihatlarni qilsa, mujohidlarningki darajasi odatdagi mu'minlardan 100 daraja yuqori. Ya'ni 100 xil daraja bor demoqchi. Har bir darajaning o'ttirisi osmon zamindek degani shunda zo'r farq bor demoqchi. Bir daraja bilan yana bir darajaning o'ttirisidagi farq nihoyat zo'r. Uningdagi noz-ne'matlar, huzur halovatlar shunda farqli bo'ladi. Mujohidlarmi Alloh yo'lida qilgan jihadningki jihadini o'xshamasligiga asosan, ixlosini o'xshash bo'lmasligiga asosan, tatgan jafo mushaqqatlarining o'xshash bo'lmasligiga asosan, Alloh yo'lida, jihad yo'lida ko'rsatgan xizmatlarining chiqargan toqatining kuchining o'xshash bo'lmasligiga asosan, uchirgan aziyatlarning, jafo mushaqqatlarining o'xshash bo'lmasligiga asosan, bu erishadigan 100 darajami o'xshash bo'lmaydi. Kimki bakroq chapalayotgan bo'lsa, bakroq ixlos qilgan bo'lsa, oxiratni ko'zlagan bo'lsa, tirishgan bo'lsa, yuqori darajaga erishadi. Bu 100 daraja jihad qilmagan, jihad qilmasdan jannat kirgan mu'minlardan ortiq daraja demoqchi, ziyoda daraja. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam keyingi hadisda Firdavs jannatlarini so'ranglar deb bizga o'rgatdi. Firdavs jannati eng yuqori daraja ekanligi chiqdi bu hadisdan. Uning ustida Alloh taolaning arshi borligi chiqdi. Ya'ni Firdavs jannati jannatning eng yuqorisi. Va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rgatgandek Firdavs jannatlarini so'rasak bo'ladi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.